Bo'shmi? Assalomu alaykum. Va alaykum Bo'sh, aka, keling. Aka, mana. Ovqat buyurtma qilgunizcha ichishga bu narsa olib kelib turaymi? Gazsiz suv olib keling, muzdekdan. Xo'p bo'ladi, aka. Ey aka! Hozir Aka, tushuntiraman. hamyoning'iz qolib ketibdi. Buyurtmalaringizni olib kelgunimcha ketib qolibsiz. Buyurtmalaringizni bekor qilib yuboraymi? Rahmat. E, O'rtoq, yaxshimisan? Ha, Zafar, qalaysan? Anavi iPhone'ni buzolmaysanmi? iPhone'ni? Voy, hech narsa emas u. Buzish. Bo'ldi. Hozir boraman do'koningga. Bo'pti, olib kelaver, давай. Ye, Zafar? E, Baxtiyor? Va, zo'r bo'ldi sen kelib qolganing. Hayda, hayda bo'l. Shu joymi, Zafar? Ha, shu joy. Men qara, sen anu ishlatilgan bo'lsa ham arzonroqqa iPhone olaman deb yurmiding? Ha, aytuvdim. iPhone'ni sotib oldim. Egasiga ham qaytarib berib bo'ldim. A, nima, buzoq ekanmi? Yo, buzuq emas. O'g'irlangan telefon ekan. Egasi ichki ishlarga yozib yuborgan ekan. Uyimgacha topib kelishdi. Nima, qaytarib berdingmi? Nima qilaman boshqa, Zafar? Egasi bo'lgandan keyin qaytarib beraman-da. Bilasan, o'g'irlangan narsa baribir buyurmaydi. Pulingga kuyib qolaversan-da, ya. Bu dunyodagi kuygandurman. Lekin o'sha telefonni o'g'irlab, menga aldab sotgan odamdan u dunyoda haqqimni baribir qaytarib olaman. Baribir qaytarib olaman. Qachon topib oldingiz, aka? Bugun ertalab. Xo'sh, telefon Bilol Muhiddinovga tegishli. Oxirgi oylik to'lov qolgan. Bo'ldi, aka, bizdan olgan ekan. Bir talaba yigit olgan ekan. Egasiga berib qo'yamiz. Rahmat sizga. Mana shu oxirgi oylik to'loviga olib qolsangiz. Tushundim sizni. Baraka toping. Faqat bir iltimos. Bemalol. Egasi to'lovni men qilganimni bilmay qo'ya qolsin, maylimi? Xo'p bo'ladi. Xavotir olmang. Rahmat. Yaxshi odamlar haliyam bor.